Qirg'iziston. Ming asrlik tarixing bor, Qirg'iziston, qancha xalq bor, tarixlari zim zimiston. Balki bordir sendan o'zgan o'zga yurtlar, lek bizlarning borimizsan, Qirg'iziston. Ko'p elatdan tashkil topgan xalqing bor, dining bilan faxrlansang haqqing bor. Har majlisga kirar bo'lsam taxting bor, sen bizlarning orimizsan, Qirg'iziston. Har qadamda ne'matlarga boy diyorsan, faxrlansam arzigulik go'zal shiyorsan. Boshqalarning ko'zlarida balki torsan, lek bizlarga hur vatansan, Qirg'iziston. Osiyoning dur gavharidir issiq ko'ling, mehmon kelsa ko'ksingdadir doim qo'ling. Islom ila porloq bo'lsin har dam yo'ling, sen bizlarning yurtimizsan, Qirg'iziston. Tog'laringni usti to'lmish yashil archa, aytganlarim hammasimas, kichik parcha. Har qo'shnining orasida bordir darcha, intimoqlik timsolidir Qirg'iziston. Shifobaxsh suvlar oqar irmoqlarda, yomonlagay allakimlar tarmoqlarda, chunki ular shaytonlarga hamrohlarda. Oddiylikda halovat bor, Qirg'iziston. Juda go'zal shaharlardir O'shu, Bishkek, ahil inoq yashar doim qirg'iz, o'zbek. Ertadan kech masjidlari bo'lmagay bek, bir tanu bir jon holida Qirg'iziston. Qirg'iz, o'zbek bari bir tan, bitta jondir, tomirlarda oqar bo'lgan turkiy qondir. Barcha xalqni birdek ko'rgan shu makondir, barchamizga ona vatansan, Qirg'iziston. Tarixlarning merosidir minoralar, qir adirda ochilmoqda gul lolalar. Onalarning sochidagi oppoq tolalar bizlar uchun metin qalqon, Qirg'iziston. Asarlarning eng go'zali Sulaymon tog', Arslonbobda yong'oq zorla bezalgan bog'. Bu o'lkaning nomiga hech tushirmang dog', chunki mardlar diyoridir Qirg'iziston. Hatto arab havas qilar jannat deya, Alloh bergan bir mo'jiza ne'mat deya. Shuning uchun ikkilanmay aytish mumkin, ne'mat qilib berilgansan, Qirg'iziston. Tog' ustida yozda ham bor oppoq qorlar, balki sig'mas bu diyorga qalbi torlar. Qancha yurtda halovat yo'q, unga zorlar, tinchlik desa ko'z oldimda Qirg'iziston. Samolarda yangramoqda azon sadolari, har qadamda eshitgaysiz da'vat nidolari. Chunki bizlar faqatgina din shaydolari, islom bilan yashnamoqda Qirg'iziston. Bir masjiddan ko'rish mumkin yana birin, huvillatib qo'ymagaymiz biz hech birin. Topolmaysiz bari bir siz dinning kirin, islom bilan go'zallashgan Qirg'iziston. Sendan chiqdi buyuk olim Chubaq hoji, tan olinglar ushbu olim qirg'iz toji. Yetishtirmoqda bugun ham ko'p olimlar, chunki dinda erkin bo'lgan Qirg'iziston. Chingiz degan yozuvching bor, tengi yo'q, bizlar uchun bu vatandan kengi yo'q. Din bo'lmasa dunyoning ham rangi yo'q, islom ila rang olmoqda Qirg'iziston. Shu vatanda yaratgan zotga hamd bo'lsin, davlatimiz gullab yashnab boy bo'lsin. Kim ko'z tiksa hollariga voy bo'lsin, bizlar uchun buyuk davlat Qirg'iziston. Millatchilik chiqarganlar bilib qo'ying, chetda turib kuzatganlar ko'rib qo'ying, fitna qilib yurganlarga aytib qo'ying, o'zbek qirg'iz bir elatdir, Qirg'iziston. Muallif Abdulloh Tohir.